Aziz hamyurtlar, sizlar bilan ishonchli avtobuslar davlat tomonidan qo'yilgan nazorat ustida turadigan avtobuslarning xizmatlarida bo'ladi. Kimdan kim ketmoqchi va kelmoqchi bo'lsa yuraveradi. Reyslarimiz amalga oshadi va kimdan kim ketmoqchi bo'lsa batafsil ma'lumotlar olishlari mumkin. Biz reyslar xalqaro avtovokzaldan Toshkentdan Moskva, Sankt-Peterburg shaharlariga reyslar bor. Haftada 4 kun endi reyslar amalga oshyapti. Toshkent, Moskva, dushanba, chorshanba, payshanba va juma kuni, Toshkent, Sankt-Peterburg, dushanba va juma kuni reyslar amalga oshadi. Kimda kim ketmoqchi va kelmoqchi bo'lsa, O'zbekiston va rossiyskiy nomerlarimizni qoldirib qo'yamiz. Keling. Aka, assalomu alaykum. Qayerdansiz? Nima deysiz akalar, Surxondaryo? Shart-sharoitlari qulaylar. Necha marta avtobus kelib ketgansiz? 2 yildan beri borib kelasiz. Avtobus yo'qdimi? Oldin unaqa sharoit yo'q edi, aka, to'g'risini ayting. Xudo xolasa yaxshi. Aka, yaxshi aytib oling. Iloyim Rossiyaga hamma o'tib olinglar. Aziz yurtdoshlar, bemalol bog'lanib, biz bilan shunaqangi reyslarni amalga oshirsanglar bo'ladi. Keling, shu orqa